Assalomu alaykum azizlar. Buni bilishingiz shart. Har bir inson monitor olgandan keyin video registrator bo'lishni ham xohlaydi. Endi monitoringiz bo'lsa, sizga video registrator shart emas. Buning uchun siz mana shu kamerani sotib olsangiz bas. Bu kameraning funksiyalari akalar, monitoringizga ulanadi. Arqa oldi kamerasi bo'ladi. Bu oldi kamerasi. Mana bu orqa kamerasi bo'ladi akalar. Buni orqaga, buni oldiga salonchiga qo'yib olasizlar. Oldidan, orqadan bo'layotgan hodisalarda zapis qilib monitorga uzatib beradi. Bunga qo'shimcha xotira bo'lish uchun chip tushadi. 8 yoki 12 lik nislarni xohlagan chiplarni qo'yib olasizlar. Sizlarga video registrator vazifasini bajarib beradi. Monitordan xohlagan holatingizda videoni ko'rib o'zingizlarda ishlarni hal qilsanglar bo'ladi. Yana buni qo'shimcha funksiyalisi kelgan. Xohlasanglar tashqariga, xohlasanglar salon ichiga burib ishlatsanglar ham bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa akalar, bunimiz narxini 366 ming so'm qilib beramiz. Bunimiz narxini 410 ming so'm qilib beramiz. Monitor olganlardan keyin ham orqaga zatniyni ko'rishim kerak deb turib 150 ming so'mga, 120 ming so'mga mana bunday kamera sotib olasizlar. Endi bu kamerani o'rniga video registratorli bo'lib turib, tayyor kamera chiqdi akalar. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Monitorlarimizni ham skidkaga tushirib qo'yganmiz. 840 ming so'mdan dominant 2K. 464 operativkaliklar. Bizni kuzatishda davom eting. Bundan ham qiziq narsalar qo'yishga harakat qilamiz. Benzor, eng zo'r.